Yo, barchaga salom, sizlar bugun sizlar bilan Senzik. Bugungi videomizda bizlar Roblox o'ynaymiz, do'stlar. Mana bu друзья qaranglar. Do'stlar, bizni videomizni boshlashimizdan oldin like, подписка bosib qo'yib degan umiddaman. Uzr, makmaklab qoldim. Ну, hammanglarga rahmat. Yaqinda 300 ta bo'lamiz. Juda tez ko'tarilyapmiz. Rahmat. Oldinlari 1-2 hafta oldin sekin ko'tarilayotgandi, hozircha juda tez. Hozirchalik biz nima o'ynaymiz? 99 Night o'ynaymizmi? Parkurchik o'ynaymizmi yoki shunaqa mana shular ukamlar o'yini urib to'ldirib tashladi. Kelinglar, undan ko'ra nima desam bo'ladi? What the? Mana buni o'ynaymizmi? Qanida? Mana parkurni yo'q, to'xtinglar. Mana buni o'ynaymiz. Yaqin endi o'ynashim, balki ukamlar o'ynagandir. Bilmadim, telefonda ko'p ukamlar o'ynaydi. Video ham ba'zan chiqarib turibman, ko'rasizlar, faqat short chiqaolaman. Juda tez ko'tarilyapmiz. Haligi shu bir bola momdoq baqirgan bor-u, u shunda 170 ta layk ketdi, ну 154 taga tushib qoldim. Mayli, подписчик lar ko'tarilyapti. Boyayam bir kishi отписка qilib turib, hozir 174 ta, 274 ta bo'ldi. Rahmat. What the? Buni kuchayish kerak ekan, buni kuchaygandan so'ng videoni yoqaman. Do'stlar, kuchayib yo'laveryapman. Man bitta 20 tadan beri olib qoldim. Ikkinchi levelda man. What the fuck? Sakrab sakrab yurish kerak. Nargisdan ham o'ta olamanmikin? O'talaman, o'talaman, o'talaman. What the fuck? Mayli, ana bu yerdan brainrotlarimizni olaveramiz. Wow. Do'stlar. Bir necha ming so'm kerak. Hozir bu yerdamiz, bu yerda lucky bloklar bor ekan. Velosipedligi ham bor, do'stlar, bilasizlar. Hom sakrayapti ham, qaysi bir kuchliroq. 63 63 84 84 kuchliroq ekan. Do'stlar, like, подписка albatta bizning maqsadimiz 1 va 300 ta bo'lishimiz kerak. Undan oldin ana shu 300 ta bo'lishimiz uchun sizlarni yordaminglar kerak. Men o'zim 300 ta bo'laman. Albatta sizlar like va подписка ni bosib tashlasanglar bemalol. Agar hamma like, подписка, hamma ko'rgan odamlar like, подписка ni bossa, уже hozir bizning bo'lardi. Уже bizlar hozir 3ga bo'lardik. Так hech kim ko'rganlar ham pul o'tkazib ketyapti. Ну, unaqa qilmasdan like, колокольчик va подписка ni bosinglar. Yangi akkauntim bor, bilsalar kerak, yuzimni ko'rsatyapman. Rayona pastki chiziqcha Mimi hammasi kattada lekin. Bo'ldi, 3-level qilaverib, qilaylik. Yana bo'lar ekan. Pulimiz what the 21 ga kerak ekan. Mayli, hozirchalik so'raymiz bulardan. Please help me deyman. Davraman. Give me please deb yozamiz. Please, please, iltimos, iltimos, one bittasida, bitta xolos. Please, please bro. Kuchayishim kerakman. So'rayman, bersa zo'r bo'lardi. Can't be give. Albatta. Okay. Kerak emas, bir qattiq kutu. Qo'l. Bir narsalarni olmayman. Sizlar albatta layk ham, подписка ni ham ayamasdan bosinglar. Так, biza kimni o'tib ketishimiz kerak? Fast negrni o'tib ketishim kerak. Ikkiga bo'lib ketdi itlar. Men bo'lsam, do'stlar, sizlar menga yordam bermaysanglar, man o'zim bo'lib ketaveraman bot bo'lib. Let's go, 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 please, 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 please. Oh my God. Oh, yaxshi. 109, 637. Ber. Bitta mana bu yoqqa o'tib ko'raymi? Сразу tushib ketibdi-ku. Mayli, shu qilaylik, keyin olib ketaman. Mana shu, do'stlar. Ну, o'zimizdan bazamizni kuchaytirishimiz kerak. Ну, buni ikkinchi qismi ham albatta chiqadi. Ну, hozir man maktabga ketishim kerak. Endi 11:01, 10:01 bo'libdi. Erkin yaxshi. Nechinchi level? Yangi obunachilarim bo'lsa, xush kelibsizlar. Mana kanalimga albatta bu kanalda yangi videolar albatta chiqadi. Minecraftda, do'stlar, endi qasas videosini boshqa bitta чётко o'yin topib qo'yganman. O'sha o'yinda olamiz. Buni ketayotgan bo'lsalar, agar hozir nima qilayotgan bo'lsanglar, xafa bo'lmaysizlar degan umiddaman. Ketdim, mayli. Bermasang berishma, hech kimga berishma, rozi emasman. Deymi? Men birov narsasini nima qilaman? Men unday inson emasman. Men birovning narsasiga ko'z olaytirmayman, buvi. Lekin so'rashim kerak. So'ramasam bermasligim mumkin bular. So'ramagunimcha berishmaydi bu. La, iya. 637 ni olamiz. Let's go, bro. Let's go. Let's go. Let's go. Tushib ketishma, tushib ketma, tushib ketma, братишка. Ну, bitta savolim bor hammaga, bu savol tegishli. Xarakteringlarni yozib ketinglar, albatta o'qiyman. Ну, hammani xarakteri bo'lsa kerak. Gazmisizlar yoki to'rimiz? Albatta buni yozib keting. Albatta man o'qiyman. Yugurishimizni kuchaytirishimiz. Please, братишка, one. Only, only. Давай. 24 ekan tezligim. Endi bundan ham kuchli bo'lishimiz kerak, albatta. Bilmadim, men qachon kuchayamiz. Xo'p, do'stlar, men mana shuni olib keldim. 10K. K ekan, yes, 10K nolmaydi. Tralalelo tralalamidi? Yes, tralalelo tralala ketdi. Hop, hozirchalik yugurgan, ana tezligim 2, 2,5 deymiz. Let's go. Mana endi nima? 6 level. Endi buni kuchaytirishimiz kerak. Buning uchun, do'stlar, albatta juda ko'p narsalar olib kelishim kerak. Mana nimalarim bor? Ya bo'ldi. Keyingi level qanaqa? Ha? Meniki kuchli bo'lsa kerak, hozir men internet qatyapti, lekin cho'tga chiqyapti-ku, ko'rinmas ekan. Endi bildim. Hozir men sizlarga tezligimni ko'rsataman. Ну, hozir birinchi leveldan o'tdik, ikkinchi leveldan o'tdik. Uchinchisidan o'taman, to'rtinchisidan o'taman, beshinchisidan o'tishim mumkin. To'rtinchi, uchinchi. Bas. Sinib ketaveringlar, men sinib qolmaydi. Ну, mana уже yetib ham keldi. Bundan keyin ham o'tamiz, qarab turinglar. Let's go. What the fuck, harami. Zo'rg'a o'tyapti mol. Kelgansizlar, ana bu sal oxirrog'iga kelganimizda 3-chi level shu menimcha. What? To'xtab qolibdi. I'm sorry. 1-chi level, 2-chi level, ko'k 3-chi level. 3-chi level, ну, bunisi 4-chi level. Yaxshi, orqadan juda ko'p xomon tushib ketyapti sariq. 4-chi level, 5-chisidan ham o'tamiz, nargidan ham o'tishimiz kerak. Lekin o'ta olamiz. What the fuck? What the fuck? Yerga tegib qoldi, o'ta olar edim. Ну, hozir 52 necha kerak? Endi 17 ekan. Ну, do'stlar, albatta like ham, podpiskani ham ayamasdan bo'lsinlar. Chunki bizning maqsadimiz bo'lsa kerak. Albatta do'stlar, bizning maqsadimiz 300 ta va birga meni eng orzu, eng katta orzuyimizga bo'lish. Menimcha hammani orzusi shu bo'lsa kerak. Bitta knopka ushlashmoqchiman. Ushlamagan. Labimga chiqdi-da, kechqurun qo'rqib televizor ko'rib yotsam, ko'zimga nima qilsam, ko'zim g'alatilashib ketdi keyin do'stlar. Bundoq yonga borsam, keyin atiribdi eshik tagiga chiqib turdim, eshik tagida. O'zi tepadan nimalar qaranglar, ana tepada ukamlar sumkasi turibdi shkaf tepasida. O shkafning tepasidan sumkalar tushib ketdi o'zi, keyin yerdagi stol o'zi talabaki qilib tushdi. Qo'lim qaltirab zo'rg'a uxladim. Menimcha qo'rqib uxlashni iloji bo'lmasa kerak. Men uxladim, qanday bilmadim, lekin zo'rg'a uxlab o'tirdim. Men senga ber desam bermading, o'zing dingillab olib yuribsan. Boshlaysan. Yeme. Please. Donat emas. O'zimizni olaylik. Bittasini bergan, bratishkam. Men buzib yotibman. Harom, nuqta bo'lib qolyapti. Give me please. Diga can't give player. Okay, yes, okay, похуй. Please, mashindan ber. Есть тралалита, тралала, тралалела, тралала. Все, shuni ber, yo buni ber. Please, ka. Hey. Please. Oh, oh, oh. Yes, yes. Yes, please. Yes, yes, yes. Yes, please. Please, please. Please. Juda o'chirib turaman do'stlar. Xullas, hammaga xayr. Buni ikkinchi qismi albatta chiqadi. Hammaga пока do'stlar.